Abduqodir Husanov murabbiyisini oldiga kelyapti mana. Sanga hadya futbolning dadasidan. Что за все, что ты делаешь в футболе. Иншаллах, чтобы было таких ребят в Узбекистане побольше и процветали страну. Давайте, поздравляю. Tabriklaymiz. Qarshi chopqillab. Gap yo'q. Ya, o'zingiz ochib bering, o'zingiz ochib beringmi? Yo, siz o'zingiz ochib bering keyin. Mana, bismillah. Qani, ko'rsatamiz mashinani. Ya subhanalloh. Va. Bu qanaqa paketi bu, Ibrohim? Okey, bu eng full night paketi. Wow. Gelendwagen Night paketini hadya qildilar. Qali aka, это гордость, да, такой? Радость. Заслужил. Abduqodir, his tuyg'ularingni gapirib yubor nimadir deb. Rahmat deyman sizlarga. Mayli. Qiynamaymiz vaqtda. Ko'zlarini qaranglar, крупный bilan. Ha, gapirsenchi. Полный тонировка, бронировка, Полик, molik, антирадар, hammasi. Narsasini biza qilib beramiz. Kelishdingmi? Ko'rmanasiga, aka. Ko'rmanasiga avtotuning bilan Ibrohim bilan kelishdikmi? Xudo xohlasa. Bo'ldi. Ana 5, ana 5. Bo'ptimi? Ana adalari bilib qo'yinglar. Abduqodirni Abduqodir qilgan inson mana bo'ladi. O'zbek futbolining legendasi Hikmat aka. Poyezd aslida bu bo'lgan boshida. Gap yo'q, ana Abduqodir sekin chiqib ketyapti. Voy dod, voy dod. Oo, Abduqodir aka yomon. Har bir ota onaga nasib qilsin. Shunaqa. Shunaqa futbolchilar ko'payaversin. Inshaalloh. Xudo xohlasa, meni ham o'g'lim futbolchi, inshaalloh. U ham shunaqalar nasib qilsin. Ha? Gap yo'q aka, siznikini ham masalan kutib olamiz, xudo xohlasa.